Assalomu alaykum, kanalimizning hurmatli bilimga chanqoq muxlislari. O'tgan videolarimizda qandli diabet va uning patogeneziga bag'ishlangan video olishimizdan so'ragan ekansizlar. Shu sababli bugungi videomizda qandli diabet, uning klassifikatsiyasi patogeneziga bag'ishlangan bo'ladi. Ushbu videoga like bosish hamda podpisatsiya qilishni esdan chiqarmaymiz. Ushbu videoni ko'rishdan oldin yuqoridagi silka orqali insulin B sintezi hamda sekretsiyasiga bag'ishlangan videolarimiz bilan tanishib chiqishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Dastlab qandli diabet atamasi bilan tanishsak, qandli diabet bu modda almashinuvi buzilish kasalligi bo'lib, uning asosida insulinning nisbiy yoki absolyut yetishmovchiligi hamda qondagi qand miqdorini boshqaruv buzilishi yotadi. Sog'liqni saqlash tashkiloti 2019-yilda qandli diabetni yangi klassifikatsiyasini taklif qildi. Ushbu klassifikatsiya bo'yicha qandli diabet 1- va 2-tip qandli diabet, qandli diabetning gibrid formasi, qandli diabetni boshqa spesifik formasi, gestatsion qandli diabet va differentsiatsiya qilinmagan qandli diabet guruhlariga bo'lindi. Qandli diabet absolyut insulin yetishmovchiligi va beta hujayralarining total destruksiyasi bilan kechadi va ushbu kasallik 20-25 yoshgacha o'zini namoyon qiladi. 1-tip qandli diabetning etiologik omili bo'lib, gistomutanosiblik asosiy kompleksidagi HLA DR3 hamda DR4 genlarining mutatsiyasi, ekzogen viruslar, bular Coxsackie virusi, qizamiq va qizilcha viruslari bo'lishi mumkin, hamda kuchli stress omillari etiologik omil bo'lib hisoblanadi. Endi 1-tip qandli diabetning patogeneziga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, organizmda birlamchi moyillik bor, ya'ni mutatsiya bor, DR3 hamda DR4 sistemasida mutatsiya bor. Endi faqatgina ushbu mutatsiyani faollashtiradigan qanaqadir tashqi ta'sirot kerak. Ushbu ta'sirot bo'lib kuchli stress yoki virus xizmat qilishi mumkin. Bu viruslarga Coxsackie virusi, qizamiq yoki qizilcha viruslari misol bo'la oladi. Ushbu kuchli stress yoki viruslar ta'sirida genomdagi mutatsiya faollashib ketadi. Ushbu mutatsiya faollashishi natijasida bitta hujayra yuzasidagi antigen strukturi o'zgaradi. Buni negizi nima yotadi? Organizm embrional rivojlanish davrida bitta hujayra antigenlari hamda immun hujayralar o'rtasida tanishish kechadi va bitta hujayralarga maxsus pasport va ushbu pasportdagi barmoq izi beriladi. Endi ushbu mutatsiya natijasida pasportdagi barmoq izini ko'rinishi o'zgarib qoladi. Ushbu barmoq izi o'zgargandan keyin organizmda qonni sirkulyatsiya qilib yuruvchi maxsus makrofag hujayralari keladi va o'zini hujayrasini tanimagandan so'ng uni parchalanishiga olib keladi. Parchalangandan so'ng makrofaglar mahalliy joylashgan limfa tuguniga boradi va u yerda beta hujayra yuzasidagi boyga antigen strukturasi, ya'ni barmoq izini boshqa immun hujayralariga taqdimot qiladi, ya'ni prezentatsiya qiladi. Prezentatsiya jarayonida beta hujayralariga qarshi T-killerli hamda plazmatik hujayralar ishlab chiqariladi. T-killerli bevosita beta hujayrani yuzasidagi antigen bilan kompleks hosil qiladi va uni destruksiyasi parchalanishiga olib keladi. Plazmatik hujayralar bo'lsa maxsus antitanalar ishlab chiqaradi. Bu antitanalar glutamat dekarboksilazi insulinga qarshi sink transportyoriga qarshi ishlab chiqariladi va bularning yuzasida joylashgan antigen strukturasi bilan kompleks hosil qiladi. Ushbu T-killerlar hamda antitanalar beta hujayralar bilan bog'langandan keyin beta hujayralarni yallig'lanish, ya'ni insulin yuzaga keladi va undan keyin ularning o'limi kuzatiladi. Langerhans orolchalaridagi beta hujayralarning total destruksiyasidan keyin ular ishlab chiqaruvchi biologik aktiv moddalar hamda gormonlarning sintezi ham bevosita to'xtaydi. Bu esa o'z navbatida insulinning absolyut yetishmovchiligi, ya'ni umuman insulin sekretsiyasini to'xtatishiga olib keladi. Organizmdagi insulinning asosiy vazifasi nimadir? Insulinning asosiy vazifasi qondagi qandni, ya'ni glyukozani hujayraning ichiga olib kirib berish. Bu qanday namoyon bo'ladi? Ya'ni hujayraning ichida joylashgan maxsus glyukoza transportyorlarini hujayraning yuzasi membranasiga migratsiyasiga olib keladi. Ushbu glyukoza transportyorlar hujayra tashqarisidagi glyukozani hujayraning ichiga olib kirib beradi. Bizda beta hujayralarning total destruksiyasi natijasida insulin bo'lmagandan keyin
glukoza hujayrani ichiga kira olmaydi va qondagi qand miqdori oshib ketadi. Ya'ni giperglikemiya holati kuzatiladi. Absolut insulin yetishmovchiligi hamda hujayralarning ichiga glukoza kira olmaganligi sababli organizmda energiya defitsiti yuzaga keladi va bunga javoba qandli diabet birinchi tipga uchragan bemorlarni ko'p-ko'p ovqat yeyishini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, ular ko'p ovqat yeyishiga qaramasdan vazn yo'qotadi. Buni asosiy sababi absolut insulin yetishmovchiligiga nisbatan glukoneogenez jarayonini ishga tushishi hamda oqsil va yog' kislotalarini parchalanishi yotadi. Shu sababli organizmda oqsil va yog' zaxiralari yo'qotiladi va ushbu bemorlar ozib ketadi. Bundan tashqari, energiya defitsitini qoplash maqsadida yog' hujayralarida ketogenez jarayoni amalga oshadi. Nimaga aynan keton tanachalarini hosil bo'lish? Keton tanachalari gematoensefalitik bariyerdan o'tish qobiliyatiga ega hamda glukoza kabi energetik substrat bo'lib xizmat qila oladi. Lekin tanganing ikkinchi tomoni bo'lgani kabi keton tanachalarining qonda oshib ketishi organizmga toksik ta'sir qiladi hamda kislotali sharoitga o'zgarishga olib keladi va buni oldini olmaydigan bo'lsa bemorda ketoatsidotik koma holatlari kuzatilishi mumkin. Fiziologiya kursidan barchamizga ma'lumki, siydik hosil bo'lish jarayonida birlamchi siydikki tarkibida glukoza bo'ladi va u keyinchalik reabsorbsiyaga uchraydi va ikkilamchi siydikda glukozani deyarli aniqlab bo'lmaydi. Lekin giperglikemiya oqibatida birlamchi siydik tarkibida glukozani miqdori ortib ketadi va u ma'lum bir ko'rsatkichga yetganda, ya'ni 8.9 dan 10 millimolga yetgandan keyin buyrak kanalchalari glukozani reabsorbsiya qilish qobiliyati pasayadi va natijada siydik bilan birga glukoza ajraladi. Glukoza astmatik faollikka ega bo'lganligi sababli o'zi bilan ko'p miqdorda suvni olib chiqib ketadi va bemorlarda poliuriya, ya'ni tez-tez hojatga borish holatini ko'rishimiz mumkin. Tez-tez hojatga borgandan keyin organizmda ko'p miqdorda suv chiqib ketgandan keyin qonni qovushqoqligi ortadi va chanqoq markazi ishga tushadi va bunga javoban ushbu bemorlar ko'p miqdorda suv iste'mol qilishadi, ya'ni polidipsiya holati kuzatiladi. Siydik bilan birga ko'p miqdorda glukozani ajralishi siydik tanosil sistemasida infeksion kasalliklarni rivojlanishi uchun asos bo'la oladi va qandli diabetga uchragan bemorlarda siydik tanosil a'zolarining infeksion kasalliklarni ko'p uchrashini ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari, giperglikemiya holatida qondagi qand qon tomir devoridagi oqsillar bilan bog'lanish qobiliyatiga ega va bu o'z navbatida qon tomir asoratlari makro va mikroangiopatiyaga olib kelishi mumkin. Glukozani qon tomir devoridagi oqsillar bilan bog'lanishi jarohatlarni sekin bitishini asosiy mexanizmi ham bo'lib hisoblanadi. Bundan tashqari, giperglikemiya natijasida organizmda infeksion kasalliklarga bo'lgan moyillikni ortishi hamda teri bilan bog'liq bo'lgan epidermiyali holatini tezlashishini, ya'ni ko'payishini ko'rishimiz mumkin. Mana bu turgan simptom kompleksida qandli diabetning barcha turlari uchun xos bo'lib, qandli diabet 1-tipda ushbu simptom komplekslarni tez va jadal rivojlanishini ko'rishimiz mumkin. Endi 1-tip qandli diabet uchun xos bo'lgan belgilarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi bu irsiy moyillik, ya'ni HLA-DR3 hamda DR4 tizimidagi mutatsiyalar. Qandli diabet 1-tip uchun xos bo'lgan keyingi belgimiz uni balog'at yoshigacha tez va jadal rivojlanishi va namoyon bo'lishi. Keyingi belgimiz beta hujayralarga nisbatan, insulinga nisbatan, sink transportyori hamda glutamat dekarboksilazaga nisbatan autoantitanalarning mavjudligi. Navbatdagi o'ziga xos belgisi bu insulinning absolyut yetishmovchiligi hisoblanadi, lekin insulinni bevosita o'lchash imkoniyatini yo'q bo'lganligi sababli qonda S-peptid miqdori o'lchanadi. Bunda S-peptid miqdorining juda ham kamayganlik yoki umuman yo'qligini ko'rishimiz mumkin. Navbatdagi o'ziga xos bo'lgan belgisi bu diabetik ketoatsidoza rivojlanishi hamda bemorlarning ozg'in holatda bo'lishi qandli diabet 1-tip uchun xos belgi hisoblanadi. 2-tip qandli diabet nisbiy insulin yetishmovchiligi hamda beta hujayralar orasida amilin oqsilining to'planishi bilan kechadi. 2-tip qandli diabet asosan 40-45 yoshdan keyin o'zini namoyon qilishni boshlaydi. 2-tip qandli diabetda etiologik omili bo'lib, irsiy anamnez mavjudligi, insulin rezistentlikki mavjudligi hamda ortiqcha vazn hisoblanadi.
İkinci tip kanli diyabetti, patogenezdi. Semizlikki mavcudligi, hamda insulinge sezuvchanlikki pasayishi yotadi. İnsülinge sezuvchanlikki pasayishi yoki insulin rezistentlikki tushunish uchun ikkita misol keltiraman. Birinchisi bu 1916-yilda Nikolay podshoning maslahatchisi bo'lgan Grigoriy Rasputinga bo'lgan suiqasdni misol qilib keltirishimiz mumkin. Bunda uni kaliy tsianid bilan zaharlashga harakat qilishadi, lekin u zaharlanmaydi. Buning sababi nimada? Grigoriy Rasputin o'ziga suiqasd uyushtirish ehtimolini hisobga olib, ozgina-ozgina miqdorda tsianidli kaliyni qabul qilib yuradi va unga vaqti kelib letal dozada tsianidli kaliyni berganda u tirik qoladi. Demak, kichkina dozada ozgina-ozginadan ta'sir qilsa, organizm ushbu tashqi ta'sirotga nisbatan sezuvchanlikni pasaytirish orqali javob reaksiyasini ko'rsatadi. İkinci misolimizda narkomanli yoki narkotik vositalarga qaramligi bo'lgan insonlarda bitta dozani olib yurish davomida ma'lum bir vaqtdan keyin ularda ushbu doza yetarlicha effekt, ya'ni kayf bermaydi. Demak, ushbu narkomanlarda uzoq vaqt ushbu narkotik vositalarni qabul qilish natijasida dori vositalari yoki narkotik moddalarga nisbatan sezuvchanlikni pasayishi rivojlangan. Bevosita insulin rezistentnisi patogenezini ko'rib chiqsa, normada ovqat iste'mol qilishiga qarab organizmda ikki xil insulin sekretsiyasi bo'ladi. Bu insulinni bazal sekretsiyasi hamda har bitta ovqat qabul qilinganiga nisbatan pik, ya'ni cho'qqi sekretsiyasi kuzatiladi. Har bitta ovqat, misol uchun nonushtaga, tushlikka hamda kechki ovqatga ovqat iste'mol qilganimizda organizmimiz insulinni miqdorini ko'paytirish bilan javob beradi. Endi barchamiz bilamiz, semizligi bor insonlar tez-tez va ko'p miqdorda ovqat qabul qiladi va bunga nisbatan insulin doimiy sekretsiya bo'lib ajralib turishga majbur bo'ladi. Va shu sabab bu jarayon surunkali davom etganda periferik hujayralarning yuzasida joylashgan retseptorlarga uzoq muddat insulin ta'sir qiladi va organizm universal moslashuv tizim bo'lganligi sababli doimiy insulinni sekretsiyasiga nisbatan u hujayra yuzasidagi retseptorlarni kamayishi yoki ushbu retseptorlarni sezuvchanligini pasaytirish orqali reaksiya ko'rsatadi. Natijada insulin ajralib chiqishi amalga oshsa ham retseptorlar sezuvchanligi pasayish natijasida nisbiy insulin yetishmovchiligi yuzaga keladi. Nisbiy insulin yetishmovchiligi esa giperglikemiya holati, ya'ni qonda qand miqdori oshishini chaqiradi. Bu esa o'z navbatida oldin aytayotgan simptomlarimiz: polifagiya, polidipsiya, poliuriya, makro va mikroangiopatiyalar, infeksion kasalliklar kabi simptomlarni namoyon bo'lishiga olib keladi. Lekin ikkinchi tip qandli diabet, birinchi tip qandli diabetdan farqi bu diabetik ketatsidozi bo'lmasligi. Buni asosiy sabab nima? Diabetik ketatsidoz yuzaga keltiruvchi asosiy sabab bu insulinni umuman yo'qligi. Biz ko'rdikki, ikkinchi tip qandli diabetda insulin sintez bo'yapti, faqatgina hujayralar sezmayapti. Shu sababli ikkinchi tip qandli diabetda diabetik ketatsidoz holati kuzatilmaydi. Uning o'rniga sidik bilan ko'p miqdorda suyuqligi yo'qotilganligi sababli giperglikemik, giperasmalar holat kuzatiladi. Bu qandli diabet ikkinchi tip asoratlariga kiradi. Ushbu mavzuni batafsil keyingi leksiyalarimizda yoritib o'tamiz. İkinci tip qandli diabetda o'ziga xos belgilarini ko'rib chiqamiz. Birinchisi, ikkinchi tip qandli diabetda 40-45 yoshdan kattalarda uchrashi. Ikkinchi o'ziga xos belgisi bu ushbu bemorlarda semizlik hamda insulinga sezuvchanlikki pasayganligi mavjud bo'lishi. Uchinchi o'ziga xos bo'lgan belgisi yuqorida aytib o'tganimizdek, ikkinchi tip qandli diabetda insulin sintez bo'ladi va unga teng miqdorda, ekvivalent miqdorda S-peptid ajralib chiqadi. Shu sababli qonda S-peptid miqdori normada yoki ko'tarilgan bo'ladi. Bundan tashqari, beta hujayralar amilin oqsilini ishlab chiqaradi va ushbu oqsil ko'p ishlab chiqarilganligi sababli hujayralar aro bo'shliqda ko'p yig'iladi va amiloidozga olib keladi. Va bora-bora ushbu oqsillarning miqdori ortib borib, buni qo'shimcha beta hujayralarni jarohatlaydi.